Bosdingizmi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Kanalimizga xush kelibsizlar. Video ko'rishdan oldin bitta like deb bosib, 1 dan 10 gacha baholab ketasizlar. Ishlarimiz xo'p. Yong'oq stullarni reklamasiga kelganmiz. Go'zal holatda, tabiiy yong'oqdan bo'lgan. Materiallari moshi materiallar qoqilgan ekan, go'zal holatda bo'lgan. Xo'p, hollari laminatdan bo'lgan, ajoyib holatda bitgan ishlar. Like deb bosib, pastdagi raqamga aloqa chiqaverasizlar. Telegramdan aloqa qilsanglar bemalol bo'laveradi. Go'zal holatda bo'lgan. Bular 2 kishilik stollar, 2 kishilik. Keling. Bu 4 kishilik polo stilda bo'lgan, go'zal holatda ishlar. Bemalol kelib, mana o'zingizlar sinab ko'rishingiz ham mumkin. Odamga juda qulay ishlangan, qo'l mehnati o'zida aytib turibdi. Och sveti sepilgan. Och svet desalar, och svet, to'q svet desalar, to'q svetni sepib beradi. To'q sveti ichida naniroqda bor. Hozir ko'rasizlar. Xo'p. Bu Orom. Nomi Orom deyiladi. Go'zal holatda bo'lgan. Kafe, restoran, uylarga ham 4 kishilik desalar 4 kishilik, 6 kishilik desalar 6 kishilik joylari bor. Qilib beraveradi mana. Orqada hozir 6 kishilikni sizlarga ko'rsatamiz. Bu Tumanov xonga 4 kishilik go'zal holatda bo'lgan stullar kelib, shuni komplekt gaplasalar komplekt, donaga gaplasalar donaga kelib gaplashaverasizlar. Xo'p, katta miqdorda sizlarga tayyorlab yetkazib beraveradi. Bu 6 kishilik Orom stulimiz. Hollari ham go'zal holatda bo'lgan. Mana naqshlari o'yilgan. Kraskalar ideal holatda sepilgan. Jirvirlari 2 kilo gruntovkalar berilgan deyapti. Xo'p, materiallari moshi materialdan bo'lgan. Ancha-munchaga hech nima bo'lmaydi. Bemalol artib, netib ishlatsanglar bo'laveradi. Bu polo usulda, to'q svetda 6 kishilik bu. Go'zal holatda bo'lgan bu ham. O'tirishlarga qulay. Oyoqlari mana go'zal bo'lgan to'q svet. Xo'p, qo'l yurgichlar ham mana go'zal holatda silliqqina bo'lib turibdi. Xona ham mana qulay holatda. Ovqatlanaman deganiga ham go'zal holatda, o'ta baland emas, past emas, hamma narsa chiroyli holatda turadi. Sizlardan faqat like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Telegram, WhatsApplardan aloqa qilsanglar, narxlarni o'zlari tushuntiradi. Biz narxlarni o'sha aloqa chiqib, bizga mancha miqdorda kerak desanglar, restoran, kafelaringlarga ham bemalol yetkazib beraveradi. Donaga olamiz desanglar, donaga ham bemalol sotaveradi. Qadrdonlar, sizlardan faqat like deb bosib obuna bo'lishni unutmaysizlar. Pastdagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, charchamanglar.